Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Siz nohaqlik qilyapsiz. Bu katta anglashilmovchilik. Nega gaplarimga ishonmaysiz? Axir uzr so'radim-ku. Onangiz kechirdi-ku. Nega siz beshafqatsiz? Sizni deb ko'chada qoldim. Ota-onam bizni sharmanda qilding deb uyga qo'yishmadi. Hozir opamnikidaman. Pochcham har kuni opam bilan urush qilyapti. Opam esa meni qanday ketkazishni bilmayapti. Xullas, u yerdan ham chiqib ketishim kerak. Bolam bilan qayerga ham sig'aman? Qo'limda hunarim bo'lmasa, diplomim bo'lmasa, qanday katta qilaman uni? Qanaqa otasiz o'zi? Bir oy o'tmay sinfdoshingizga uylanib olibsiz. Ammo bilaman, unda ko'nglingiz yo'q. U bilan o'zingizni baxtli his qila olmaysiz. Kechirsangiz nima bo'libdi? Axir qizimiz bor-ku. Kechirmagan taqdiringizda ham bizni uy joysiz qoldirishga haqqingiz yo'q. Uning o'gay otaning qo'lida azoblanishini xohlayapsizmi? Seni ko'rishga ko'zim yo'q. Hatto o'tgan kunlarni o'ylasam ham ko'zim qonga to'ladi. Ko'zimga ko'rinma, yo'qsa seni nimadir qilib qo'yishim aniq. Meni tinch qo'y. Ko'chada qolishingga ham, xor-zor bo'lishingga ham o'zing aybdorsan. O'zing pishirgan osh senga aslida bular ham kam. Sen o'zingnikidan tashqari mening va qizimizning ham baxtini uvol qilding. Yuzimizga oyoq qo'yding. Isnod tamg'asini bosding. Mendan ko'ngling to'lmayotgan bo'lsa, yoqmayotgan bo'lsam, nega tinchgina ajrashmading? Harom yo'lga kirding. Eng achinarlisi, biz sevishib turmush qurgandik-ku. Unashtirilganimizda xuddi osmonda parvoz qilayotganday his qilardim o'zimni. To'ydan keyin-ku, bu dunyoda mendan baxtliroq inson yo'q edi. Seni juda qattiq sevardim. Oilam uchun, sen uchun jonimni ham berishga tayyor edim. Buning ustiga sen juda shirin so'z eding. Har tomonlama sendan ko'nglim to'lardi. Seni uchratgani uchun, menga shunday ayol nasib qilgani uchun yaratganga shukronalar qilardim. Uy ishlarini chaqqonlik bilan yelib yugurib, onamning ko'nglidagiday bajarardim. Ota-onamning ham tezda ko'nglini topding. Seni lahza sayin sog'inib qolardim. Va ishim tugashini sabrsizlik bilan kutardim. Oyog'imni qo'limga olib uyga yugurardim. Har doim kulib qarshi olarding. Tasavvur qilyapsanmi? Men qanchalar baxtiyor edim. Ota-onam ham kimga bo'lsa maqtanib, kelindan yolchidik deyishardi. Ilohim, farzandlarimizning baxtiga ko'z tegmasin deb duo qilishardi. Bu orada sen homilador bo'lding. Seni yeru ko'kka ishonmasdim. Bu xushxabardan hamma xursand. Faqat men emas, yaqinlarim ham seni avaylardi. Onam og'ir ish qildirmas, siz o'zingizni avaylang, ish qochmas derdi. Vaqt soati kelib qizli bo'ldik. Ismini onam Nigora deb qo'ydi. El yurtga dasturxon yozib osh berdik. Beshik to'y qildik. O'g'il ko'rmadim deb o'kinmadim ham. Negaki, qiz farzand ham boshqacha bo'larkan. Ota-onam ukamni uylantirishmoqchi bo'ldi. Bizga esa alohida uy olib berib, ro'zg'orimizni alohida qilib qo'yishdi. Ota-onam oilamizga aralashmasdi ham, chunki bizning turmushimizdan ko'ngli xotirjam edi. Shunday kunlarning birida ishxonamdan qo'shni viloyatdagi filialga vaqtincha ishlashga yuboradigan bo'lishdi. 15 kun ishda, 15 kun uyda bo'lar ekanman. Shuning uchun ham sizlarning tinchingizni buzgim kelmadi. O'z uyingda yashaganingga nima yetsin? Buning ustiga oyning yarmini uyda o'tkazsam, bu qarorimni uydagilarga aytdim. Hammalari maslahatlashib, uyda qizimiz bilan yolg'iz qolib ketmasliging uchun buvimni ko'chirib kelishdi. Yangi ishxonamga borib ishlay boshladim. Har oy 15 kun o'tgach kelib ketib turdim. O'sha yili ishimdan yaxshi daromad ko'rdim. Shu alfozda kunlar o'taverdi. Har kelganimda Nigoraning ulg'ayayotganini his qilardim. U katta bo'lgani sayin, sizlarning oldingizda mas'uliyatim ortib borayotganday sezardim. Ko'proq ishlashga, pul topishga harakat qilardim. Bu safar ham odatdagiday uyga qaytdim. Sen ochiq yuz bilan kulib, "Xush keldingiz, dadasi. Qizimiz bilan sizni sog'indik," deb kutib olding. "Xushvaqt bo'ling, onasi. Men ham sizlarni sog'inganimdan keldim-da," deb yuzingdan o'pib qo'ydim. Ertasi kuni ba'zi ishlarimni tugallash uchun ko'chaga chiqdim. Ko'chada xolavatcham Salimni uchratib qoldim. Hol ahvol so'rashgach, u ikkilanib,
bir gap aytaman. Avval o'zingni qo'lga olishga so'z ber dedi. Tinchlikmi og'ayni? Buni aytishga tilim ham bormayapti. Aytmasam, ko'rib bilib seni isnodga ham qo'ygim kelmaydi. Gapni boshladingmi, oxirgacha aytda endi. Qanday aytsam ekan? Xotining senga xiyonat qilyapti, dedi Salim, gapining oxirini ichiga yutib. Umuman ishonmadim. Dunyo ko'zimga qorong'u ko'rindi. Salimning yoqasidan bo'g'ib, seni o'ldiraman. Sen xotinimga tuhmat qilyapsan, deb jahl otiga mindim. U qo'limni siltab tashlab o'shqirdi. Men seni o'ylab shunday dedim. Ishonish ishonmaslik sening ishing. Xotin seniki, sen esa erkak kishisan. Xotiningning hurmacha qiliqlarini butun mahalla biladi. Bor, ishonmasang, o'sha sevikli xotinchangdan so'ra. Balki hammasi yolg'on der, bo'xton der. Ammo hech kim senga jasorat qilib ayta olmaydi bu gapni. Hali menga rahmat aytasan ko'zingni ochganim uchun. Baribir ishonmadim. Ko'z o'ngimdan birga o'tkazgan shodimon lahzalarimiz o'ta boshladi. Tekshirib ko'rib, pokligingni isbotlamoqchi bo'ldim. Kechga yaqin hech narsa bo'lmaganday uyga keldim-da, meni shoshilinch ishga chaqirishyapti. Bugunoq ketishim kerak. Bu safar bir oylardan keyin kelaman deya quyuqqina xayrlashib safarga ketdim. Sen yana mamnun kuzatding. Qanday qilib sezmasligim mumkin? Buni aqlimga sig'dira olmasdim. Aslida bu hiyla edi. Senga ishga ketdim deb obdon kuzatmoqchi edim. Qorong'u tushgach uyimiz oldiga kelib yashirinib kutdim. Ne ko'z bilan ko'rayki, o'sha Salim aytgan, men tanishga ulgurgan sinfdoshing domimizga kirib ketdi. Bizning uyga emasdir, balki men adashayotgandirman deb qalt-qalt titrardim. Sal vaqt o'tib uyga kirdim va seni o'sha sobiq muhabbatingning og'ushida ko'rdim. Buni dushmanimga ham ravo ko'rmayman. Senga o'xshagan ayol hech kimga uchramasin. Ko'zim qonga to'lib, o'zimni boshqara olmay qoldim. Jazmaningni o'lguday qilib do'pposladim. U bir amallab qochib chiqdi. Ishongan odamingni holini ko'rdingmi? Sen uchun nimalarga qodirligini bilib oldingmi? Shuncha yil yashab, senga ovozimni ko'tarib gapirmagandim. Seni jonimdan ham ortiq ko'rganman. O'sha kuni meni kechiring deya oyog'imga yiqilib, yolvorganingga qaramay o'zimni ushlab tura olmadim. Buvim, jon bolam, birovning bolasini o'ldirib qo'yasan deya qo'llarimga yopishdi. So'ng ota-onamni chaqirdim. Men ajrashaman. Bu ayol bilan yashamayman. Menga xiyonat qildi dedim. Uyalmasdan ularning ham oyog'iga yiqilding. Oyjon, dadajon, meni kechiring. Aybdorman, pushaymonman. Xato qildim, kechiringlar deya tilyog'lamalik qilding. Faqat mening emas, butun oilamizning shaniga dog' tushirding. Meniku odam o'rnida ko'rmas ekansan, o'zing dunyoga keltirgan bolamizni o'yladingmi hech bo'lmasa? Endi uning ertasi nima bo'ladi? Hamma uni qo'li bilan ko'rsatadi. U esa sening gunohingni ko'tarib yashaydimi? Ha, ikkinchi oilam bilan yasholmayapman. Lekin sen bilan ham yashamayman. Tushunyapsanmi? Asl yuzingni endi ko'ryapman. Afsus, sen bilan o'tkazgan umrimga, vaqtimga, tuyg'ularimga, begunoh farzandimga achinaman. Senga ishonganim, g'aflatda qolganim uchun hech qachon o'zimni kechirmayman. Uydan ham, kechirishimdan ham umidingni uz. Qanchalik tez uzoqlashsang, shuncha o'zingga yaxshi bo'ladi. Ayol xiyonati, ya'ni ayol kishining eriga xiyonat qilishi. Insoniyat xiyonatning har turini qoralasa-da, xususan ayolning o'z eriga xiyonat qilishini aslo qabul qila olmaydi. Asl erkak qaysi dinga mansub bo'lishidan qat'iy nazar ayolining xiyonatiga chidab turishi mumkin emas. Bu ma'naviy buzuqlik nafaqat insonlar orasida, balki parrandayu hayvonot olamida ham qabul qilib bo'lmas noma'qulchilik sifatidan tanilgani ko'pchilikka ma'lum bo'lsa ham kerak. Asri saodatdan yiroqlashib, oxir zamonga yaqinlashgan sari kundan kunga yangi fitnalarni qarshi olib boraverar ekanmiz. Bugunga kelib aksariyat tushunchasida ayolning xiyonati degan so'z juda tor va qisqa ma'no kasb qiladigan bo'lib ketdi. Xiyonat insonni holini xarob qiladi, oxiratda sharmandayi sharmisor qiladi. Zino eng katta gunohlardan biri bo'lib, uning harom amal ekani kitob,
sunnat va ijmo bilan sobit bo'lgan